53'ten kemi var. Hangisindir koru bitmeyen narxi? Bo'ldi mi? 45'ten kaytgen o'tgan. O'tgan haftada 45'ga bermasdan qaytardingiz. Qo'shsa ustiga o'shani ustiga gaplashamiz 45'ten balam tepasiga. Yo'q, xarajatlar umuman, motor, xadovlar hammasi yaxshi. Salonni ko'raylikchi buni. Xo'p, o'yinlar knopkada sizdan holatlar ratnoy rezin tashalgan. 101 000 km probeg ko'rsatmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida 30 yanvar sanasi bilan Qarshi mahalla bozoridan 2-chi qism Nexia 1 narxlari bo'ladi. Do'stlar, ekran qarshisiga qulayroq joylashib oling. Ajoyib videorolik bo'ladi. Xato kamchiliklar bo'lsa, behijolat kommentariyada yozishingiz mumkin. Plus Nexia 1 ishqi bozori qulayroq joylashib olasizlar. Nexia 1 ni yeni yangilari, eskilari, hamyon boqlari hammasidan topib chiqarishga harakat qildik qo'ldan kelgancha. Like bosib qo'llab turinglar. Kanalimizda kim mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta ko'rsatayotgan bo'lsa, ekranda o'ng tomondagi qizil podpisatsiya obuna bo'lish tugmasini bosib, bizga obuna bo'linglar. Xullas akalari, boshladik. Qarshidan Nexia 1 narxi. Assalomu alaykum, Sofsavdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova temir tiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik. Hozirgacha Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizni nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'lig'i kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 2006 Nexia 1 ni ko'ringlar-chi, 2006 yilda ishlab chiqarilgan bilan like'lar bilan qo'llab turinglar. Xo'p, balon holatlari ko'rasizlar. 2006 Sonus Tremblor gidravlikasi bor. Beskanzener faqatgina metan gazi bor do'stlar. Marhamat ko'ringlar. Nexia 1 ishqibozlari ko'rishingiz mumkin. Olishdan aka endi? Chiqyaptimi yaxshiroqlar? Yo'qmi? Xo'p. O'yinlar knopkada 177 000 km tablo, marhamat ichlari bari bor. Audio sistemalar ishlab turibdi. Ko'rasizlar, Nexia 2 ishqibozlari. Motor xadovlarda ishlar qanday aka? Xarajatlar? Yo'q, ammo. Metani bor. Marhamat, taglari holatlarni ko'rishinglar mumkin. Egasidan qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni olamiz. Kraska qanday aka? Tomonda kirlovda petno bor, ichiga o'tmagan. Detal o'zida. Ekstrib ustasi bilan ko'rishib oladi. Qayerdagi mashina aka? Chiroqchi. Chiroqchining mashinasi. Xo'p. Narxini 65 ta kami bor-da endi. Bitmagan narxi bo'ldimi qanchaga? Bitmagan narxi. O'zingiz tomonidan ham qanchagadir so'rab bo'lmadimi hali? Kelishtirib beramiz. Sirochnimi sotishda? Kelishtirib beramiz endi. Xaridor bo'lsa, variant ajdaniy. Naqdga faqat. Dokumentlar qanday? Muammosizmi? Muammo bo'lmaydi. Telefon raqami beray ha. 99 632 75 96. Bozoringiz bersin aka. Marhamat, ko'ringlar, Nexia 2 narxini kelishtirib beramiz deyaptilar. Hali qanchadir bozor so'ramapti. Marhamat, ekranda nomerlar. Obunachilar, ko'ringlar-chi, Qarshi mahalla bozoridan Nexia 1 ni sariq liniyasidan kira qilaman deganlar uchun, taksiga chiqaman deganlar uchun maxsus adashmasam uyushman nomerda turibdi. Litsenziyalar bilan birgalikda 2005 yili birgalikda mashinani ko'rib o'tamiz do'stlar. Balon holatlari, Sonus Tremblor motorli ekan mashina. Prostoy variantdan bu. Metani bor muhimi do'stlar, taksiga metani bor. 2005 ko'rinib turibdi. Tomonlari bilan ko'rsatib o'tamiz. Bagaj o'tiramiz. Kalitdami bagaj? Motorida xadovida ishlar bormi aka buni? Xarajatlari yo'q, ha? Qayerdagi mashina aka? Shahar o'zining mashinasi. Salom o'ylab qo'yinglar aka. Ko'plar Rossiyadan ko'rib turibdi. Mashina bozorida endi olishgan, sotishgan aka. Olamiz mashinasini. Nima mashina ko'ryapsiz, xudo xohlasa? Gentra olamiz. Gentra. 15 minglikdan ko'ryapsiz siz ham. Gazini bosing aka.
Bittani bor. Kraska qanday suyaklar aka? Detallar qanaqa? Detal almashgan joylari bor. Qayerlar almashgan endi? Oldi eshik almashgan. Oldi eshik almashgan. Qolgan detallar o'zida. Bolni sariq bo'lganda. Qancha so'rayapmiz aka narxini? 45 dan. 45 dan kami bor. Qanchandir ko'rib bitmagan narx bo'ldim aka. Qanchaga? Har xil. Qanchalarga chiqib bermadingiz endi? 38 dan to'lashyapti. 38 da naqd deganingiz shunday variantmi yo? Yo'q, variant yo'q. Qancha so'rayapsiz aka? 38 ga bermadingiz. Qo'ssa ketadi. Telefon raqamingiz aka? 90 894 29 22. Bozor o'zbersnaki charchamang. Marhamat. Osha berilmagan narxiga ustiga 1-2 so'm qo'ssa savdosini qilib yuborasiz. Ko'ringlar akalar. Davom etamiz akalar. 2006 Nexia 1 oq ranglisidan. Ko'rib baho berasizlar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, balon holatlari 2006 1.5 Donus motorda. Gidravlika bor, bez kondisioner, metani bor ekan. Metani nechtalik aka? Metani 100 ta. 100 talik metani bor. Motor qada bo'ladi? Rasxod. Rasxodi yo'q hech qanaqa. Motorlar yaxshi emas. Motorlar hali qutili ochilmagan. Motor ochilmagan hali. Kalsot bo'lgan, yog' yish odatlari yo'q a? Obshipkalari, xonalari knopkada. Sizlarga Tihol Polik Resin hammasi tayyor ekan. Brizi 19 ming kilometr tavlo ko'rsatmoqda do'stlar. Marhamat. Bari bor. Saloni yaxshi. Nexia bo'lgan. Motorini ochdi. Kalit. Xo'p, marhamat. Ko'rasizlar. Tomonlari bilan. Nexia 1 so'raganlar uchun qo'ldan kelgancha ko'rib o'tamiz. Kraskaga. Kraska radnoy. Tekshirib ustasi bilan kelishib o'radi. Qayerdagi mashina aka? Osina qarshi. Shaharda o'zining mashinasi. Bir tomchi kraskasi yo'q, tekshirib ko'rishursin. Bemalol. Qancha so'rayapmiz aka narxini? Narxini 60 deyapmiz. 60 dan kami bor. Shunday. Qanchandir ko'rdim aka, bu bitmagan narx. 52 ni ko'rdim. 52 ga bermadingiz. Naqdigami shunday endi? Naqdiga 52. Naqdiga 52 ga bermadingiz. Qo'shta ustiga gaplashamizmi? Bermaganingiz ustiga 1-2 so'm qo'shib savdosini qilsa, mashinani kelib ko'rsin, radnoy bo'lsa ustasiga ko'rsatsin, ma'qul kelsa savdosini qilsin. Bexijolat. Telefon raqamingiz aka? 97lik 556 556 7990 7990. Bozor o'zbersnaki charchamang. Akalar, marhamat, ko'ringlar. Mashina radnoy deyilmoqda, tekshirib ustasi bilan bexijolat ko'rasizlar. Marhamat, ekranda nomerlar. 2007 navbatdagi Nexia 1imiz, oq rangli bu ham. Qo'ldan kelgancha ko'rib o'tamiz do'stlar. 2007. Xo'p, balon holatlariga e'tibor qilamiz. Nimalar? 2007 Sonus Trambolar motorda gidravlikasi bor. Bez kondisioner. Metani bor ekan. Metan nechtalik aka? 80 talik. 80 talik metani bor. Motorda xadovlarda ishlar aka. Yo'qa xarajatlar umuman. Motor, xadovlar hammasi yaxshi. Salonni ko'raylikchi buni. Xo'p, o'yinlar knopkada sizning holatlar radnoy rezin tashalgan. Brizi 1000 km probeg ko'rsatmoqda. Brizi 1000 bari bor. Ochiq o'tirgan ochiq. Ochiqmi? Shunka bormi ish? Ishdan. Orqa tomondan ko'rinishi, marhamat. Nexia 1 so'raganlar uchun. Kraskalar qanday ekan aka mashinani? Kraskalar. Orqa kapotga, orqa eshikka bordi. Orqa oldi kapot, orqa eshikda. Detallar o'zidami shunda? Ha, o'ziniki. Almashmagan, ha, sepilgan faqatgina. Qayerdagi mashina aka? Qarshiniki. Shaharda o'zining mashinasi. Qancha so'rayapmiz aka narxini? 65 deyapmiz, kelishamiz. 65 dan kami bordi endi. Qanchani ko'rdi bu o'zingiz tomonidan tanish bilish? Qo'ni-qo'shni so'raydiku baribir. 56 ni bermadi. 56 ga bermadiz, bozor chiqyapsiz. Qo'shsa ustiga bermagan ustiga? Beraman. Ko'rsin kelib, mashina yoqsa savdosini qilishaversin bexijolat. Telefon raqamingiz 91 467 467 1366 1366. Bozor o'zbersnaki charchamang. Akalar, marhamat, nomerlarni oldik, savdolarni qilib ko'rishib o'rasizlar. Marhamat, ko'ringlar ekranda nomerlar.
Devam etmemiz dostlar. 2007 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 1 bilan. Marhamat. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, balon. 2007 1.5 donus motorda Lux agan bu gidravlika konditsioner. Konditsionerlari ishlaydi. Metani bor. Motorni remont qilib chiqdingiz. Hadovoylarni ham remont qilib ko'rib chiqdingiz. Polni shunga. Polni shunga bo'lgan mashina. Radiator ham yangi qo'yib yubordiz. Xarajat yo'q bunda. Yo'q, olib bo'lish kerak. Motor yaxshi bo'lsa, havo yaxshi bo'lsa, gazi, metani bo'lsa. Salonlarni bir ko'rsatib qo'yaylik endi buni. Xo'p, obshipkalarga e'tibor qilsanglar, o'yinlarga knopkasi, sinaga chexol, polik bo'lgan, polik rezin tashlangan poliklik ishi bor. Turi esa 87 000 km tablo ko'rsatmoqda. Audio sistema ishlab turibdi. Video registratorlar ishlab turibdi. Xo'p. Shunda bor. Qancha mehr berib bergan ekan-da mashina. Kraskalar qanday ekan? 10-15% kraska deymiz. Qadam detallar shunda ham o'zida emas. Detallar almashmagan. Don so'raganlar uchun. Hamma detal o'zida 10-15% mayda chuyda chaqish qolar deilmoqda. Qancha so'raymiz aka narxini? 50 ga so'raymiz, kelishtirib beramiz. 53 dan kami bor. Qanchandir ko'rib bitmagan narxi. Bo'ldimi? 45 ta qaytgan o'tgan bo'ladi. O'tgan haftada 45 ga bermasdan qaytardingiz. Qo'shsa ustiga o'shani ustiga gaplashamiz-a 45 dan balam tepasiga. Variant ajdaniya. Naqta dokumentlari. Muammo bo'lmaydi. O'z nomingizda. Dehqonchilik mashina. Qayerdagi mashina? Koson tumanini mashinasi. Telefon raqam bering. 90lik 431 131 49 49 49. Bozoringiz bersin aka, charchamang. Marhamat. Nomerlarni oldik. Hamma rasxodlar bo'lgan aytib o'tdik. Tayyor mashina olib haydash kerak. Marhamat. Ko'ringlarchi do'stlar, 1999 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 bilan davom etamiz. Laiklar bilan maksimal darajada qo'llab turinglar. Qo'ldan kelgancha egalari ruxsat berganlarni ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Yalon holatlari. Xo'p, Sonus Trambler motorida konditsioner bor, gidravlika yo'q adashmasam. Metani bor. Nechtalik metan ekan? 80 talik metani bor. Harajatlar qanaqa? Motor hadovalida aka? Hamma joy bo'lgan. Motorni moyisha sizlari yo'q-a? Xo'p, prostor salonda sizlarga chexol, polik, rezin hammasi bo'lgan. Brizi 61 000 km probeg. Marhamat, Nexia 1 ni xuddi mana shu eng 2000 ning pastiga qiziqqanlari ham ko'p, chunki juda ham baquvvat deyshadi. Marhamat. Eshiklar ligrovkalari bo'lgan, ko'rib turibsiz. Metan. Kraska qanday ekan endi? Ichi toza, yuziga bor. Sepilgan endi, yiliga nisbatan sepilgan. Detal o'zida, xudo xolasa hammasi. Almashib, strashlar, unaqalar yo'q. Qayerdagi mashina? Koson. Koson tumanining mashinasi. Qancha so'raymiz aka narxini? Kelishtirib ayting, sotadigan qilib. 40 million narxi sotilish. Taqalgan narxi 40 million so'm. Bermagan narxingiz bo'ldimi qanchagadir? 38 berdim. 38 bermas. 40 bo'lsa, sanasi joyida olib ketaversin. Dokumentlar qanday? Muammo bo'lmaydimi aka? O'z nomingiz. Dokument ustiga sanaydi pulni. Dokument ustiga sanaydi. Telefon raqam. 90lik 90 615 615 16 16 66 66. Bozoringiz bersin, charchamang. Marhamat. 40 million bo'lsa ketaversin deyaptilar. 40 sanagan odamga berib yuborar ekanlar. Marhamat.